E'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, so'nggi vaqtlarda ba'zi yoshlar go'yoki o'zini mashhur qilish, ularning nazarida barchani lol etib qo'yish maqsadidami, qonunchiligimizga zid bo'lgan xatti-harakatlar qilib, holatni ijtimoiy tarmoqlarga ham tarqatib yuborishmoqda. Sirdaryo tumanidagi 4 nafar shovvozlar ijtimoiy kuzatuvchilarning e'tiborini tortish uchun quyidagi holatni sodir etdi. Fuqaro Sirdaryo tumanining Shirin mahallasi, Takalluf ko'chasi 10-uyda yashovchi 1954-yilda tug'ilgan fuqaroga tegishli bo'lgan Labo rusumli avtomashinani 2011-yilda Sirdaryo tumanida tug'ilgan 5-sinf o'quvchisi bo'lgan o'g'lining ishonchiga kirib, u orqali avtomashina kalitini oladi. Shovvozlar avtomashina yukxonasiga suv to'ldirib, tasvirlarda ko'rib turganingizdek, uning ustiga mo'jazgina dasturxon tuzab, fuqarolarning dam olish vaqtida xalaqit bergan holda harakatlanib, holatni tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboradi. Mazkur holat yuzasidan Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borildi. Surishtiruv harakatlari davomida ushbu shaxsiga aniqlik kiritilib, qonuniy tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ko'rib chiqishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Sirdaryo tuman sudiga yuborildi. Ichki ishlar xodimlari bizaga hammasini tushuntirib, profilaktika suhbatini o'tkazdi. Biz qilgan ishimiz xatoligini tushunib yetdik va bizlar qilgan ishimizdan afsusdamiz. Maslahat bermayman bunaqangi videolar olishni. Men shundan tursa afsusdaman. Qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Voqelikda ishtirok etgan qolgan fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan hujjatlar rasmiylashtirilib, jinoyat ishlari bo'yicha Sirdaryo tumani sudi tomonidan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi.